O'zimiz domda tursa ham xo'jayinimlarga kichkina gullarim uchun issiqxona qurdirdim. Bu uchun albatta rahmat kattakon. Oldindan shunaqa kadr tasavvur qiluvdim, chunki gullarim juda ham ko'payib ketuvdi va ularni birlashtirgim keldi juda ham. Va albatta shularni qurib, chiroyli qilib har bitta narsasini joylashtirib, gullarimni hammasini olib kirdim, orxideyalardan tashqari. Issiqxonam haqidagi barcha savollarga shu reelsda javob beraman. Issiqxonamni taxtadan yasadik, taxtani shunaqa qalindan tanlab, yasab, keyin qora rangga bo'yab chiqdik. Issiqxona atrofini esa shunaqa 2 qavat salofan bilan o'radik. Tepa qismi oynadek bo'lib turishi uchun qalin salofandan foydalandik. Yerga esa shunaqa keramzit tashladim, chunki bu zo'r namlikni ushlab turadi. O'rtada esa shunaqa chiroyli stolim bor, u ishlar qilishga yoki qanaqadir videolar olishga qo'ydim. Огородimda eng xunuk narsa, eng kerakli narsaga aylandi. Bu domimizga o'tgan issiq suvni trubasi. Shuni hisobiga meni issiqxonam qishin yozin isib turadi. Bu mana shu truba har doim issiq turadi. Shuni hisobini olib, qishda qanaqa isitishni o'ylab, shu trubani ustiga o'zimni issiqxonamni qurdirdim. Qishin yozin har doim isib turadigan bu truba eng kerakli narsaga aylandi, eng asosiy narsa bo'ldi. Albatta hozir ham kechqurun salqin tushgan paytida kirganimda issiqxonam issiqqina bo'lib turibdi. Buni ko'rinishini chiroyli qilish uchun shunaqa qora agrovolokno bilan yopib qo'ydim. Va albatta gullarimni chiroyli qilib mana shunaqa osma idishlarga, to'ylarga osib qo'ydim, bundan ham chiroyli bo'lishi uchun. Mayda gullarim osish uchun shunaqa qalin setka ham ildirganman, mana shunaqa chiroyli qilib ilib qo'yish uchun gullarimni. Issiqxona orxideya o'zini qanaqa tutishini bilish uchun shunaqa bitta orxideya ham shunaqa ilib qo'ydim, qanaqa tutarkan o'zini deb, qanaqa o'sishni boshlarkan deb. Endi tekshiramiz qanaqa bo'larkan. Albatta tuyalarni ortiqchasi bo'lmaydi, har doim kerak deb yig'ib qo'ygan hamma tuyalarni birlashtirib shu yerga joyladim. Bu stolimda gullarimga suv quyish yoki purkash, mana shunaqa ishlarga ham juda ham qulay ekan. Shuning uchun mana shunaqa qilib bemalol ishlar olaman. Shunaqa qilib har kuni bolalarimni bog'chaga tashlagandan keyin issiqxonamga kiraman, gullarimni ko'rib chiqaman, ularni baylarini artib, chanqaganiga suv quyib, chanqamaganlarini prosta tomosha qilib, aylanib chiqaman. Issiqxonam haqida hamma savolingizga javob bera oldim deb o'ylayman. Agar yana savolingiz bo'lsa, direktdan yoki kommentariyadan yozsanglar bo'ladi. Videoni saqlab qo'yinglar va albatta like bosing.